nimani oladi keyin? Bitta tushunayotganingiz ko'rsating, aka. Mana bo'ldi. Mana Bahriddin ukaginamizni o'zi ham mana keldi. Qabrni kavlayapti, baraka topsin. Ay, bilar bilmas hazil videolarni chiqarib qo'ygan ekan. Mana ko'ryapti. Mana bu yerda azoblarini. Olibsin mana. Ha, baraka topsin mana. Bu mehnatlaring sizlarda o'zi aslida 1 million ham kam bu mehnatlaringga. Ha, berganni olasizlar, bilaman buni hammasini. Rostda mana shu yerga kelib kim otasini yo onasini ko'rini qaziy oladi. Bu hazil ish emas. Mana bu yoqqa tushish uchun aql, yurak kerak. Qo'rqmash kerak, qabrga tayyor bo'lish kerak odam. Shuning uchun mana sizlarga yordam beraman, Temur aka. Ha, mana hay. Do'stdan bo'ldimi, dushmandan bo'ldimi? Birovni hazil gapiga uchundimi bu? Sal yoshlik qilib adashib qo'yibdi. Shu uchun mana hay. Tushungan kalga. Ha, shu uchun mana.